Birinchi qism. Odam alayhissalom qissasi. Qur'oni Karimning ko'pgina o'rinlarida, jumladan Hijr, Sot, Arof, Kahf, Baqara suralarida keltirilgan. Ushbu suralarda Odam alayhissalomning xalq qilinishi, farishtalarning unga sajda qilishga buyurilishi va bunga iblis qanday munosabatda bo'lgani, Odam alayhissalomning yer yuziga xalifa qilib tushirilishi, ularning ma'lum muddat jannatda yashaganliklari, iblisning ularni ig'vo qilishi va buning oqibatlari hamda Odam alayhissalom bolalarini shaytondan ehtiyot bo'lib yurishlari lozimligi haqida hikoya qilinadi. Ba'zi suralar yuqorida aytib o'tilganlarning barchasini, ba'zisi yarmini yoki undan ko'prog'ini bir o'rinda qamrab oladi. Allohning izni bilan ushbu aytib o'tilganlarni Qur'ondan dalil keltirgan holda ko'rib chiqamiz. So'ngra qissa oxirida undan kelib chiqadigan foydalar, xulosa va ibratlarni bayon qilamiz. Odam alayhissalomning yaratilish qissasi. Qur'oni Karimning eng asosiy xususiyatlaridan biri shuki, u insonlarga dini, dunyosi va oxirati uchun foydali bo'lgan ishlardan xabar beradi va ularni o'zlariga daxldor bo'lmagan va uni bilishning orqasida biron manfaat yo'q bo'lgan g'aybiy ishlar to'g'risida bahslashdan qaytaradi. Masalan, Odam alayhissalomga jannatda yeyish man qilingan daraxt qaysi ekanligi bu haqda quyida aytib o'tiladi. Tarjimondan: Odam alayhissalomning yaratilishi to'g'risidagi ilm faqatgina Allohga xosdir. Biz uni Qur'oni Karimdek eng ishonchli manbadan olishimiz mumkin. Alloh taolo bunday deydi: Biz insonni qora balchiqdan olib, so'ng quritilgan loydan yaratganmiz. Jinni, ya'ni iblisni esa odamdan ilgari qizigan olovdan yaratgan edik. Hijr surasi 26-27 oyatlar. Bu yerdagi insondan murod Odam alayhissalomdir. Chunki u inson naslining eng birinchi vakili hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bu haqda bunday deydi: Ey insonlar, sizlarni bir jondan yaratgan va undan juftini vujudga keltirgan hamda u ikkovidan ko'p erkak va ayollarni tarqatgan Parvardigoringizdan qo'rqingiz. Niso surasi 1-oyat. Oyati karimadagi bir jondan murod Odam alayhissalomdir. Yuqorida keltirib o'tilgan Hijr surasining 26-27 oyatlari ma'nosi shuki, Alloh taolo Odam alayhissalomni qop-qora quruq loydan yaratib, unga ma'lum shakl bergan. Uning tafsilotlari va daqiq joylarini Allohdan o'zga hech kim bilmaydi. Va jinni Odam alayhissalomdan avvalroq qizigan olovdan yaratdi. Bu olov samum deb ataladi. Issiqligi shunday kuchliki, hatto badanlarni ilma teshik qilib yuboradi. Imom Muslim sahihda Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Farishtalar nurdan, jin alanga olovdan, odam esa sizlarga Qur'onda vasf qilinayotgan narsadan yaratildi. Ushbu ikki oyatning ma'nosi Rahmon surasida ham ta'kidlanadi. U inson odamni sopol yangliq quruq loydan yaratdi. Jin va shaytonlarni esa olovdan yaratdi. Rahmon surasi 14-15 oyatlar. Bu yerdagi olovdan murod haqiqiy olov yoki jahannam olovidan bo'lgan aralashmadir. E'tibor berilsa, Alloh taolo Odam alayhissalomni bir necha bosqichlarda yaratganligini ko'rish mumkin. Ba'zi oyatlarda u tuproqdan yaratilganligi aytiladi. Jumladan: Albatta, Isoning otasiz tug'ilishining misoli Alloh nazdida xuddi odamning misoli kabidirki, uni tuproqdan yaratib, so'ngra bo'l dedi. Bas, u jonli odam bo'ldi. Oli Imron surasi 59 oyat. Boshqa surada uning loydan yaratilganligi aytiladi. U barcha narsani chiroyli qilib yaratgan zotdir. U inson
odamni dastavval loydan yaratdi. Sajda surasi 7. oyat. Hijr surasida inson qora balchiqdan olinib, so'ng quritilgan loydan yaratilganligi, Rahmon surasida esa sopolga o'xshash quruq loydan yaratilganligi aytib o'tiladi. Sirtdan qaraganda bu oyatlar bir-biriga ziddek mos emasga o'xshab ko'rinadi. Lekin yaxshilab tadabbur qilinsa, ushbu zikr qilinganlar Odam alayhissalomning yaratilish bosqichi ekanligini bilish qiyin emas. Ya'ni avval tuproq loyga aylantirilib, so'ngra u qizitilgan va qora balchiq holiga kelgan. Keyin qurigach, sopolga o'xshash quruq loyga aylangan. Yana ta'kidlab aytamizki, ushbu oyatlar bir-biriga zid emas, balki birini ikkinchisi quvvatlab, to'ldirib keladi. Ba'zi mufassirlar Hijr surasi ushbu oyatining tafsirida shunday fikrlarni bildirib o'tadilar. Odam alayhissalomning qora balchiqdan olib quritilgan loydan yaratilishi so'nggi bosqich hisoblanadi. Yaratilishining ilk bosqichi tuproq edi. So'ngra u loyga aylantirilgan. Bu loy qorayib balchiq holatiga kelgan va qurigach sopol kabi loyga aylangan. Ushbu oyat karimadan maqsad Alloh taolaning yaratgan ajoyibotlari va buyuk qudratiga diqqatni jalb qilish va shu orqali unga haqiqiy bandalik qilishga chorlashdir. Alloh ana o'sha moddalardan insonni nafaqat yaratdi, balki uni chiroyli ko'rinishga ega qildi. Odam bolasini boshqa mahluqotlardan ustun qilib qo'ydi. Buni farishtalarning unga sajda qilishga amr qilinishlarida ham ko'rish mumkin. Alloh taolo aytadi: Dar haqiqat, biz odam bolalarini aziz va mukarram qildik va ularni quruqlik va dengizda ot, ulov va kemalarga chiqarib qo'ydik hamda ularga halol pok narsalardan rizq-u roz berdik va o'zimiz yaratgan juda ko'p jonzotlardan afzal qilib qo'ydik. Isro surasi 70-oyat. Alloh taolaning Odam alayhissalomni yer yuziga xalifa qilishi. Alloh Odam alayhissalomni loydan yaratib, u va zurriyoti yer yuzini obod qilishlari uchun uni xalifa qilishni iroda etdi va bu xohishini o'zining muqarrab, yaqin farishtalariga bildirish uchun shunday dedi: Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, eslang, Parvardigoringiz farishtalarga Men yerda xalifa qilmoqchiman deganida ular aytdilar: Yerda buzg'unchilik qiladigan, qonlar to'kadigan kimsani xalifa qilasanmi? Holbuki biz hamd va sano aytish bilan seni ulug'laymiz va sening nomingni mudom pok tutamiz. Alloh aytdi: Men sizlar bilmagan narsani bilaman va u zot Odamga barcha narsalarning ismlarini o'rgatdi. So'ngra ularni farishtalarga ro'baro' qilib dedi: Agar so'zlaringiz rost bo'lsa, mana bu narsalarning ismlarini menga bildiringlar. Ular aytdilar: Ey pok Parvardigoro, biz faqat sen bildirgan narsalarnigina bilamiz. Albatta, sen o'zing ilmu hikmat sohibidirsan. Alloh: Ey odam, bularga u narsalarning ismlarini bildir, dedi. Odam ularga barcha narsalarning ismlarini bildirganidan keyin Alloh aytdi: Sizlarga men yer u osmonlarning sirlarini va sizlar oshkor qilgan hamda yashirgan narsalarni bilaman demaganmidim? Baqara surasi 30-33 oyatlar. Ma'nosi: Ey karim zot bo'lmish Muhammad, Rabbingiz farishtalariga men yerda xalifa qilmoqchiman deganini eslang. Alloh taolaning farishtalarga bu xitobi maslahat yoki kengashish ma'nosida emas. Chunki u barcha mahluqot va amr-buyruqlarning yolg'iz hojasidir va o'z mahluqotlariga maslahat solishdan behojatdir. Ushbu xitobdan maqsad Alloh taolaning qilayotgan hikmatli ishini ularga e'lon qilish edi. Yoki ushbu oyatda Alloh o'z bandalarini biron ishni qilishdan avval aqlli va dono kishilarning maslahatini olishga o'rgatish va ularga ta'lim berishdir.
So'ng Alloh farishtalarning bunga bildirgan munosabatlarini bayon qiladi. Yerda buzg'unchilik qiladigan, qonlar to'kadigan kimsani xalifa qilasanmi? Holbuki, biz hamdu sano aytish bilan seni ulug'laymiz va sening nomingni pok tutamiz. Biz seni ulug'laymiz deb tarjima qilgan ibora Qur'on matnida nahnu nusabbihu tarzida keltirilgan, ya'ni tasbih aytamiz deyilmoqda. Tasbih aslida sabh so'zdan olingan bo'lib, lug'atda suv yoki havoda tez suzib ketish ma'nosini anglatadi. Shar'iy istilohlarda esa Alloh taoloni barcha ayb nuqsonlardan pok deb tan olish uchun shoshilishni bildiradi. Pok tutamiz deb tarjima qilingan ibora esa nuqaddisu laka tarzida ifoda etilgan. Uning masdari harakat nomi, taqdis so'zi Alloh taoloni ulug'lash va uni yuksak sifatlar bilan vasf qilish ma'nosini bildiradi. Demak, tasbih Allohni barcha nuqsonlardan xoli ekanligini tan olish, taqdis esa uning mukammal sifatlarga egaligini tasdiqlash va e'tirof etishdir. Oyat karimaning ma'nosi: Ey ulug' Rabbimiz, yerda buzg'unchilik qilib, qon to'kuvchi kimsani xalifa qilasanmi? Holbuki, biz seni ulug'lab, senga hamdu sanolar aytamiz va sening ismingni pok tutamiz-ku. Farishtalarning ushbu gaplari Alloh taoloning amriga qarshi chiqish yoki uning tadbiridan shikoyat qilish emasdi. Chunki ular Allohning eng muqarrab farishtalari, mukarram bandalaridir. Ularning ushbu so'zlarini aytishlaridan maqsad yer yuzida buzg'unchilik qilib, qon to'kuvchi bunday mahluqot insonlarni yaratishdan Alloh taolo qanday hikmatni ko'zlaganini bilish edi xolos. Farishtalar g'ayb ilmidan xabardor emasdilar. Ular oldindan yer yuzida fasod ishlar bo'lishini bilishlari ham mumkin emas. Illo Haq taolo o'zi xohlagan bandalarini bundan xabardor qilishi mumkin. Ibn Kasir tafsir kitobida ushbu ma'noni izohlab shunday deydi: Farishtalar insonning yerda buzg'unchilik qilishini xos ilm bilan anglaganlar yoki insonning tabiatidan fahmlaganlar. Zero Alloh taolo ularga ushbu toifa mahluqotini qora balchiqdan olib, so'ngra qurigan loydan yaratilish xabarini bergan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, farishtalarning bu so'zlari Alloh taologa e'tiroz bildirish yoki odam bolasiga hasad qilish ma'nosida emas, balki bu ishning hikmatidan xabardor bo'lish maqsadida aytilgan edi. Ya'ni ular dedilarki, "Ey Rabbimiz, ushbu toifa mahluqotlarni yaratishdan ko'zlangan hikmating nima? Zero ular yerda fasod ishlarini qilib, ko'plab qon to'kadilar. Agar ularni yaratishdan maqsad o'zingga ibodat qilish bo'lsa, biz senga erta-yu kech hamdu sano aytib nomingni ulug'laymiz. Bizdan sening amringa xilof bo'lgan biron ish sodir bo'lgan emas. Yerni obod qilishga bizlar ojiz emasmiz-ku." Alloh taolo ularga qarata, "Men sizlar bilmagan narsani bilaman" deb aytdi. Ya'ni, "Men bu toifa mahluqotlarini yaratishdagi va ularni yerda xalifa qilishdagi aniq manfaatlarini bilaman. Sizlar esa bilmaysizlar. Men ular orasidan payg'ambarlar chiqarib, o'z elchilarimni yuboraman va ular ichidan siddiqlar, shahidlar va solih kishilar chiqadi." Ba'zi ulamolar ushbu oyat karimada Nabiy sallallohu alayhi va sallamga tasalli berish ma'nosi bor deb aytganlar. Ya'ni, qavmlari u zotni yolg'onchiga chiqardilar va u zot sallallohu alayhi va sallam haqida bahslashib, o'zlari bilmaydigan narsalar haqida hujjat, dalil talab qildilar. Zero payg'ambarlar kelganida odamlar uni tasdiqlab, ularga itoat etishi, o'z navbatida payg'ambarlar ham xuddi Alloh taolo muqarrab farishtalarga qilgan muomalasi kabi munosabatda bo'lishlari lozim edi. Ya'ni, "Ey Muhammad, siz ushbu kofir qavmning aziyatlariga sabr qiling va hidoyat topgan zotlar yo'liga erishing." So'ngra Alloh taolo Odam alayhissalomni yaratish va uni yerga xalifa qilishning hikmatlaridan birini bayon qiladi. Va u zot odamga barcha narsalarning ismlarini o'rgatdi. So'ngra ularni farishtalarga ro'baro' qilib dedi:
Agar so'zlaringiz rost bo'lsa, mana bu narsalarning ismlarini menga bildiringlar. Ya'ni Alloh taolo Odam alayhissalomga jannatda o'zi yaratgan narsalarning nomini bildirishni ilhom qildi. So'ngra bu ismlarni farishtalarga yuzlantirdi va ularni ojiz qoldirish ma'nosida agar men yaratmoqchi bo'lgan insondan bilimliroq yoki afzalroqman degan gaplaringiz rost bo'lsa, menga ushbu ismlarning nomini ayting dedi. Lekin farishtalar javob berishga ojiz qoldilar va "Ey pok Parvardigor, biz faqat sen bildirgan narsalarnigina bilamiz. Albatta, sen o'zing ilmu hikmat sohibisan" dedilar. Ya'ni farishtalar o'zlariga ro'baro qilingan narsalarning ismlarini bilmasliklarini e'tirof etib, shunday dedilar: "Sening shaning ulug'dir, ey Rabbimiz. Bizlar sen o'rgatgan narsalardan boshqasini bilmaymiz. O'zing barcha narsalarni daqiq joylarigacha bilguvchi, mutlaq alim, barcha mahluqotlaringni yaratishda va ularga amringni yetkazishda hakim bo'lgan zotsan. Sen xohlagan bandangga ilm berasan, xohlagan bandangni undan man qilasan." Shu yerda Alloh taolo tomonidan Odam alayhissalomga farishtalardan so'ralganda, ular javob berishdan ojiz qolgan ismlarning nomini xabar berishi buyurildi. Alloh: "Ey odam, bularga u narsalarning ismlarini bildir" dedi. Odam ularga barcha narsalarning ismlarini bildirganidan keyin Alloh aytdi: "Sizlarga men yer u osmonlarning sirlarini va sizlar inkor qilgan hamda yashirgan narsalarni bilaman demaganmidim?" Ushbu oyat karimada Alloh taolo Odam alayhissalomni farishtalarga o'sha ismlardan xabar berishni buyurmoqda. Bundan maqsad Odam alayhissalomning fazlini zohir qilish va insonni ne sabab bilan xalq qilinganligini bayon qilish edi. Bu ish Alloh taoloning eng hikmatli va tadbirlaridan biri bo'lgan. Ushbu oyatlardan oladigan ibrat va foydalarimiz shundan iboratki, Alloh taolo Odam alayhissalom va uning zurriyotini yer yuzida Allohning xalifasi bo'lib, u yerni obod qilishlari va ko'plab amal solihlarni bajarishlari uchun tanladi. Odam alayhissalom ta'limni Alloh taoloning o'zidan olgan va bu ilm nazar va fikr yo'li bilan amalga oshirilgan. U yerda biron xatolik yoki yanglishish sodir bo'lmagan. Chunki bu ilmni inson Allohdan bevosita olmoqda. Ushbu ilm sohibi Odam alayhissalom yer yuzida xalifa bo'lish uchun tayyorlandi. Shu bilan yer yuziga eng odil qonunlar to'plami bo'lmish, shar'iy hukmlar nozil bo'la boshladi.